12, 12dan 8 minut o'tganda oluvdim mana hozir. Yarim soatda ahvolini qarang hozir, mana yarim soatda yaqqan hozir. Sen Ahrorbek? Shurik. Yarim soat. Bir hafta uzoq 10 kunda to'g'ri ishlab qo'ydilar. Bo'lmayman endi gap. Ahrorbek. Sen ham shaharda ikkita to'lib ishlab. Erta manga Keniyani mashinasi bo'ladi. Yuvasan. Mana qorni qaranglar, voy jonim, yag'ishini qarang mana. Nima xursand olibman, ertaga maza qilib bezabit qor ko'ramiz. Shuning uchun yig'laymiz, nima qilay? Mana shuni holat deganmiz endi.